Assalomu alaykum, hurmatli hamshaharlar. Sinoptiklarda bergan ma'lumotlariga ko'ra 29-30 noyabr 2025-yil kunlari harorat -0 gradusga tushadi, 1-2 gradus sovuq bo'lish ehtimoli bor deyishyapti. Dekabr oyida ham bir ozmoz sovuq ob-havo bo'lib kuzatilib turadi deyapti. Yanvar oyidan e'tibor qilamiz. Yanvar oyidan 250 yil oldingi bir dahshatli bo'lgan sovuq yana bo'ladi deyapti. Rossiyadan sovuq oqim kirib keladi deyapti. Shuning uchun mana oldindan xabarini eshitib, fuqarolarimizga yetkazishga harakat qilyapmiz. Mana Xudo xolasa yangi yil bo'ladi, ana deguncha sovuq oqim ham kirib kelib qoladi. Shunga O'zbekistonda hamma hududlari ham to'liq gazlashmagan hurmatli fuqarolarimizga nima desam bo'ladi? Ehtiyot bo'lishlarini so'rab, o'tin, ko'mirlarini zagotovka qilib, zapas qilib yig'ib, sovuq ob-havo bo'lishiga tayyorgarlik ko'rib qo'yishlarini so'rab qolgan bo'lardik. Akmal Jumayev kanallarini muntazam kuzatib boramiz. Hali qiziqarli videolar oldinda. Qo'llab-quvvatlaymiz, obuna bo'lamiz, baraka topkirlar, like bosamiz. Like bepul, bunday nima deydi? Baxillik qilmanglarda, bepul like bosaveringlar, dirs bosaveringlar. Akmal Jumayev xizmatingizda bundan ham qiziqarli videolarni chiqarishga harakat qilamiz. Sog' bo'linglar.